Manyak 15 yoshli qizni o'g'irlab ketadi va uni divanga bog'lab qo'yib, u bilan xohlagan ishini qilmoqchi edi. Lekin u bu ishni qilish uchun bir qancha qiyinchiliklarga duch keldi. Bu qiyinchiliklarning nimaligini esa film davomida bilib olasiz. Video juda ham qiziqarli, o'tkizib yubormasdan oxirigacha ko'rishga harakat qiling. Buni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosishingiz esingizdan chiqmasin. Videomiz homiysi Mostbet kompaniyasi. Hodisalar katta talovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi registratsiyadan o'tib, promokod joyiga qisqa film so'zini yozing va 3 million so'mgacha bonusni oling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi. Tezkor to'lov va pulingizni yechib olish o'zingizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasida va eng muhimi hech qanday komissiyalarsiz. Kommentariyadagi ssilka orqali o'ting va registratsiya qilib, o'z millionlaringizni yutib oling. Demak, siz bilan qisqa film kanali. Quloqchinlaringizni taqing va boshladik. Film boshida bizga o'ziga kelgan Karl ismli qizning divanga bog'lab qo'yilganini ko'rsatishadi. Lekin ozgina o'tib, bu kadr uning uyda uyg'onganiga o'tdi. Qiz o'zining Jess ismli dugonasi bilan uyqudan turadi. Dugonalar bugun ko'lga borishmoqchi edi, shuning uchun ham u o'zining onasiga bu haqda aytib qo'yadi. Lekin ular ko'ngil ochishga borishidan oldin Jess cho'milib chiqishi kerak edi. Shuning uchun ham hovlidagi gullarni sug'orish Karaning bo'yniga tushdi. U gullarga suv quyayotgan payti uning yoniga bir begona erkak keladi va uyda kattalar yo'qligini bilib, u qizga sekin yaqinlashadi va pistolet orqali uni qo'rqitib, uni mashinasidagi yashikka kirishga majburladi va u yerdan jo'nab ketadi. Do'shni qabul qilib bo'lgan dugona tashqariga chiqib, shunchaki yerda yotgan shlangni ko'rdi. Bechora Kara esa bu vaqtda o'z panikasini bosishga harakat qilardi. Odamlar yo'q joyga borib, o'z mashinasini to'xtatgan erkak qizni bog'lab qo'yishini va og'zini yopishini aytadi. Agarda u qochib ketmoqchi bo'lsa, qo'lda har ehtimolga qarshi pistoleti borligini ham eslatib qo'ydi. Mashina eshiklarini ochiq qoldirgan erkak chetga o'tib ketadi. Qiz esa buni ko'rib qochmoqchi bo'ldi, lekin to'g'ridan to'g'ri belidan o'q yedi. Lekin bu shunchaki Karaning xayollari edi. U xuddi shu narsalardan qo'rqib, o'g'rining hamma aytganini qilishga majbur bo'ldi. Richard esa uni yana qutiga qamab qo'yib, o'z yo'lini davom etdi. Bu vaqtda esa xavotirlangan Jess Karaning oilasiga telefon qiladi va balki u tezkor birorta ish chiqib qolganligi uchun Karani olib ketdimi deb o'ylaydi. Lekin bu unday emas edi. Karaning oilasi Debra xavotirlanib qizining yigiti Rainga telefon qilib, bundan Kara qayerdaligini so'ray boshladi. Lekin u ham qizning qayerdaligini bilmasligini aytadi. Qizni uyga olib kelgan Richard uni qutidan chiqarib spalniga olib bordi. Kara esa kravat ustida keks payti ishlatiladigan intim o'yinchoqlarni ko'rib boshqacha bo'lib qoldi. Richard unga qoidalarni tushuntirdi. Birinchisi, Richardning oldida har doim pistolet bo'ladi. Ikkinchisi, Kara uni papichka deb, ya'ni otajon deb chaqirish kerak. Uchinchisi, u aytgan hamma narsalarni qilishga majbur. Va to'rtinchisi, bu qoidalar buzilgan taqdirda bular hammasi yomon oqibatlarga olib keladi. Qizni divanga o'tirgizgan Richard u haqidagi hamma ma'lumotlarni yoza boshlaydi. Uning qarindoshlarining ismi va uyidan boshlab, shu paytgacha kim bilan birga bo'lgani, birga yashagani va umuman intim hayot haqida. Qizning miyasida esa faqatgina qonun qoidalarga ko'nish va hayotini saqlab qolishdan boshqa xayollar yo'q edi. Debra o'zining eski Roninga telefon qilib, Kara haqida so'raydi. Lekin u ham Kara bilan gaplasha olmaydi. Yana aytib, endi qizni o'g'irlab ketishganlari aniq bo'ldi. Lekin ular politsiyaga murojaat qilganlarida politsiya uni qidirishga shoshilmadi. Shunchaki qiz arazlab qochib ketgan deb o'ylab, undan telefon kutishlarini aytib, vahima qilmasliklarini aytadi. Uyda esa Richard Karani dushga kirib chiqishiga ruxsat bergandan so'ng, u bilan o'qish haqida gaplasha boshlaydi. Kara ham o'zining o'g'risi haqida ko'proq ma'lumot yig'a boshladi va bu suhbatni shu maqsadda davom ettiradi. U shuni bildiki, Richard dengiz sportida 9 yil ishlagan ekan, lekin ishdan ko'tarilishini kutmasdan u yerdan ketgandi. Ozgina vaqt o'tib, Richard xonadan chiqib ketadi. Kara esa yana qochish rejasini o'zining miyasida xayolan yutqizdi. Erkak qaytib kelganda esa Karani narkotik modda iste'mol qilishga majbur qildi va yana qizga aytdiki, u hamma ishini qiz bilan tugatib bo'lgandan so'ng uni qo'yib yuboradi. Lekin agar u shundan so'ng ham politsiyaga murojaat qilsa, uning zo'rlanganligini hamma bilib, hammaning og'zida zo'rlangan qiz bo'lib qoladi. Bu so'zlardan so'ng esa qizning bir nimalari kelishi uchunmi bilmadim, erkak uni televizorning oldiga o'tirg'izib qo'yadi va televizorda uyatsiz filmlarni qo'yib, bechora qizni tomosha qilishga majbur qildi. Ye, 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 ye,
Bu paytda esa qizning orasi depra telefon qilish mumkin bo'lgan hammaga telefon qilib chiqdi. Va uning qo'ldagi yagona ma'lumot shu ediki, qiz yo'qolishidan oldin qo'shnilar uyining yonida begona qora rangli avtomobilni ko'rishgandi. Sal o'tib kech ham tushib qoldi. Kari esa hojatxonaga borishni iltimos qiladi. U yerda esa tashqariga olib chiqadigan oynani ko'rib qochib ketmoqchi bo'ldi. Lekin Richard eshikni yopishga qo'ymaganligi uchun bu rejasi ham puchga chiqdi. Endi esa erkak kunga ovqat tayyorlash boshlaydi. Bu paytda esa Karonga yordam beraman deb oshxonadagi shaxsiy ma'lumotlarni o'qib, yodda qoldirishga harakat qildi. Lekin shu paytda to'satdan qiziqib qolgan Richard birdaniga qizga qarab, bundan futbolkasini yechishini so'raydi. Debra esa politsiya mahkamasiga borib, sherifga qizini o'g'irlanganligini aytadi. Sherif esa buning uchun bor kuchni ishga solishini aytdi, lekin uning kulishidan ma'lum ediki, u ham qizning o'g'irlanganligiga uncha ham ishonmasdi va uni shunchaki qochib ketdi deb o'yladi. Xullas manyak va qiz yana televizorga qaytishadi. Erkak esa biror kim seni qidiryaptimikan deb televizorni qo'shdi. Yangiliklarda qiz haqida hech qanaqa ma'lumot bo'lmaganligi uchun endi erkak qizga qarab asta-sekin "Seni oilangdagilar hattoki yo'qligingni sezishmadi ham" deb bosim qila boshladi. Shundan so'ng esa qizni o'zi bilan olib birga yotoqxonaga olib ketdi. U qo'ng'iroq qilib olish kerak edi. Shuning uchun ham qizning og'ziga narsa kiydirib, yana konteynerning ichiga tiqib qo'yadi. Qamalib qo'rquvga tushgan qiz asta-sekin panikaga tusha boshlaydi va hattoki nafas ham ololmay qoldi. Shunda erkak uni chiqarib olib, jim o'tirishini buyuradi va qo'ng'iroqni amalga oshirib bo'lgandan so'ng unga rahmat aytib, hattoki dori ham berdi. Endi esa uxlash vaqti ham keldi. Qiz shu yerda yana bir omadsiz yakunlanadigan qochib ketish planini miyasida o'ylab ko'radi. Shundan so'ng esa Richard uni kravatga bog'lab qo'yib, ertaga muhim ishlar bor deb uning yoniga yotib uxlaydi. Ertalab tongda esa qiz o'zining o'g'risidan ertachroq uyg'ondi va birdaniga qochish planini boshlab yubordi va qo'llari va oyoqlarini sekingina yechib, eshikni ham ochib, u yerdan qochib ketadi. Endi ozodlik hissini his qilgan qiz bor kuchi bilan yugurdi va yo'lda bir mashinaga duch kelib, undan iltimos qilib, politsiya mahkamasiga yetib oladi. U yerda esa qara erkakni o'g'irlab ketgani va o'ldiraman deb tahdid qilib, bir necha marta zo'rlaganligini aytadi. O'g'irlik sodir bo'lgandan beri 18 soat o'tdi va barcha shu vaqtda u uning uyida bo'lgandi. Uning aniq manzilini esa qiz eslab qololmagandi, xuddi uni olib kelgan odamlardek. Lekin qiz haqiqat uchun hamma narsaga tayyor edi. Shuning uchun ham o'zini qo'lga olib, politsiya bilan birga o'sha rayonga boradi. Lekin u yerda hamma uylar bir xil edi va ular adashib ketishdi. Shuning uchun o'sha yerdagi qo'shnilardan surishtirishadi. Karisa shu uydagi narsalarni eslab qolganligi uchun bir qo'shnining qanday uyligi esiga tushdi. Politsiya dispetcherga xabar berib, ularni 301 xonadonga jo'natadi. Qizni esa mahkamaga oyisining yoniga olib bordi. Uyda hech qanday harakat bo'lmaganligi uchun politsiya bostirib kirishadi. Lekin u yerda hech kim yo'q edi. Politsiyachilardan biri esa Karaning so'zlaridagi narsalar bilan uydagi narsalar bir xilligini ko'rib, shu uyligini tasdiqlaydi. Kara esa rasmlarga qarab o'zining o'g'risini tanidi va ularga u haqida biladigan hamma narsasini aytib berdi. Uning tish doktoridan tortib, o'zining shaxsiy doktorining raqamigacha va yana ularga u boqayotgan qushlarning tagidagi korobkani tekshirishlarini aytdi. Chunki Richard u qutini ko'rishni xohlamagandi va uning ichida qandaydir shubhali narsa aniq bor edi. O'sha qutining ichidan esa politsiyachilar avvalgi yo'qolgan qizlarning ichki kiyimi va ularning gazetadagi rasmlarini topishdi. Manyakni qidirish ishlari boshlab yuboriladi, lekin uning izlari allaqachon sovib bo'lgandi. Arxivni tekshirib shuni bilishdiki, o'sha gazetadagi qizlarni ham Richard o'g'irlagan ekan. U qizlarni uyining yonidan o'g'irlab ketardi va bir necha kun zo'rlab, oxirigacha to'yib, bechora qizlarni vannada cho'ktirib, keyin esa suvdagi botqoqlikka otib ketardi. Karaning oldiga uning yigiti va do'st ko'rishga kelishadi, lekin u charchagani va cho'kib qolgani uchun oyisidan uyga olib ketishini so'raydi. Lekin bu yerda ham unga tinchlik yo'q edi, chunki politsiyachilar uning uyini o'rab olib, unga yana tajovuz bo'lishidan qo'rqishardi. Lekin Karaning o'zi qo'rqmasdi, chunki u ruhan o'ziga kelgandi va atrofdagilarning xatti-harakati unga tinchlik bermasdi. Politsiyachilar manyakning xotini bilan suhbatlashdi. Buni qarangki, u ham shuncha yillardan beri qanday odam bilan yashab kelayotganini o'zi ham bilmas ekan. Uning oilasidan yagona tushunadigan odam esa uning singlisi bo'lib chiqdi. Chunki u akasini yoshligidan beri qandaydir psixologik kasalligi borligidan shubhalanardi va o'tgan yili hattoki uning nomi bilan mehmonxona buyurtma qilib, bir kun xonadan chiqmasdan o'tirganidan juda ham ajablangandi. O'z do'stlarini jo'natib yuborgan Kara hech kim
kimga uydan chiqmasligini buyurgan sherif bilan gaplashadi. Qaraysa unga jinoyatchi tutilmagani va uni tezroq tutish kerakligini aytadi va uning hozir tirikligi faqatgina o'zining ishonchi bilan bo'lgani va u qamalib o'tirganda harakatsiz o'tirganlar unga buyruq bermasligini aytib qo'ydi. Keyingi kuni Richardni yana bir mehmonxonadan tuta olishmadi. Chunki qarindoshlardan kimdir unga xabar yetkazayotganga o'xshardi. Karaning oldiga keyingi ofitser keldi va u Karaning qurbon emasligi va shunchaki talofat chekkan va yashab qolgan qiz ekanligini aytadi. Va yana unga aytdiki, qiz o'zining kuchi bilan manyakdan qochib ketishga muvaffaq bo'ldi va endilikda politsiyaga shuncha qizlarning hayotiga somin bo'ladigan odamni ham tanitib ochib berdi. Politsiyachilar Richardning keyingi qo'ng'irog'ini tutishga muvaffaq bo'lishadi va uning ikkinchi opasining yoniga borayotganini taxmin qilishdi. U bilan bog'lanib shuni bilishdiki, ular kechqurun kafeda uchrashmoqchi ekan. Karisa o'zining do'stlari bilan har doimgidek beysbolga bormoqchi edi, lekin uning onasi bu juda ham xavfliligini aytib, buni olib qolmoqchi bo'ladi. Lekin shu yerda Karaning jahli chiqib ketdi va u onasiga hamma o'smirlardek xuddi oldingidek yashamoqchi ekanligi va 48 soat ichida bo'lgan hamma voqealarni unutib, hech narsa bo'lmagandek oddiy hayotini davom ettirib yashashga harakat qilayotganini aytadi. Chunki u manyakka o'zining nomusi va keyingi hayotini o'g'irlab yashashiga yo'l qo'ymoqchi emas. Politsiyachilar esa Richardni topishga muvaffaq bo'lishdi va uni o'g'irlab olib devorga qisishganlarda u qo'liga pistoletni oldi va endi boshqa chorasi yo'qligi va hammasi tugaganligini tan olib, o'sha erning o'zida o'z joniga qasd qildi. Karisa bu vaqtda baxtli o'zining yigitining o'yinini tomosha qilib turardi. Ertalab esa mehribon ona o'z qiziga nonushta tayyorlab berardi. Karisa uning yuzida mamnunlik va xotirjamlik sezdi va shu yerda ona o'zining manyakning o'lganligini aytib berdi. Qiz esa bundan ajablanib, barazlab chiqib ketadi. Eshikning oldiga kelgan sherifga esa u o'z yuragini ochdi. Gap shunday ediki, u o'zining o'g'risidan juda ham xafa edi. Hamma shu o'tgan kunlarda qiz sud zalida Richardning yuziga qarab, u dunyodagi eng katta xatoga yo'l qo'yganligi va hamma aybini tushunib yetib, uzoq yillar qamoqqa ravona bo'lishini kutgandi. Bu esa Karaning hamma bo'lgan voqealar uchun kechirimi bo'lardi. Ofitser esa unga Richard o'lishidan oldin aniq hamma narsaga pushaymon bo'lgani va o'z aybini tan olib, narigi dunyoga o'z-o'zini ravona qilganini aytdi. Kara esa o'zining baxtga to'la hayotini yashashda davom etdi. Shu bilan esa filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda film sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Siz bilan sevimli qisqa film kanalingiz bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.